That shit crack. Prezidentning Qashqadaryoga safari, Senatning 17-yalpi majlisi, avtomobillardan ramziy archa yasaydigan namanganlik haydovchilar va kunning boshqa muhim xabarlari. Putin Yelsinga prezident bo'lishni qanday taklif qilgani haqida so'zlab berdi. Namangan shahridagi chorrahalardan birida o'zgacha ko'rinishdagi svetofor o'rnatildi. Prezident muboraklik tadbirkorning antiqa tajribasi bilan tanishdi. Amerika Qo'shma Shtatlari osmonida uzunligi 80 km keladigan g'ayrioddiy obyekt kuzatildi. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. 13-dekabrning asosiy yangiliklari. Shavkat Mirziyoyev 13-dekabr kuni Qashqadaryo viloyatiga yetib keldi. Prezident Shortan gaz kimyo majmuasining JTL zavodda bo'ldi. Yakkabog' tumanida Sag Agro Yakkabog' mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan barpo etilayotgan yong'oqzor va bodomzorlarni borib ko'rdi. Muborak tumanidagi zamonaviy issiqxona bilan tanishdi. 13-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatining 17-yalpi majlisi bo'lib o'tdi. Senat raisi qonun hujjatlarining rus tilida e'lon qilinishini davlat tiliga hurmatsizlik deb atadi. O'zbekiston Respublikasining xalqaro shartnomalar to'g'risidagi qonun senatorlar tomonidan ma'qullandi. O'zbekistonda jinoyat protsessining barcha ishtirokchilari qonuniy himoya qilinishi belgilandi. Shuningdek, Senat yalpi majlisida Jahongir Ortiqxo'jayev va Jamshid Qo'chqorov investitsiya uchun kurash masalasida bahslashdi. Rossiya bo'yicha eng arzon hamda sifatli telefonlar va ularga oid narxlar bilan esa abusafi.ru saytida tanishishingiz mumkin. Rossiyaning barcha shaharlarida esa pochta orqali dastlabki qilib beriladi. Manzil va magazinning rasmiy saytini ekraningizda ko'rib turibsiz. 23-dekabr kuni Namanganda noodatiy tadbir e'lon qilindi. Namangan haydovchilari turist avtomashina ishtirokida ramziy archa yasaydi. Mazkur tadbirni viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi qo'llab-quvvatlashini ma'lum qilgan. Bundan tashqari, yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi avtomobillari ham aksiyada ishtirok etib, ular mashinalar archasining yulduzi bo'ladi. Namangan shahrining Chorsu dehqon bozoriga chaqirilgan tez tibbiy yordam mashinasi bozor darvozasi qulf bo'lgani uchun ichkariga kira olmay 15 daqiqa turib qoldi. Bu holatni darvoza oldidagi paynet shoxobchasi va oziq-ovqat do'koni egalari ham tasdiqladi. Ularning aytishicha, kalit oldinlari har ehtimolga qarshi ularda turgan, biroq mazkur hodisadan avval 10-15 kun davomida ularda berilmagan. Toshkent shahrining turizm brendi sifatida Toshkent shahri yozuvi hamda manzarasi aks etgan logotip qabul qilindi. Mazkur turizm brendi xorijiy va mahalliy turizm ko'rgazmalarida, savdo yarmarkalarida tashkil etilgan turli tadbirlarda Toshkent shahri va madaniy obyektlarga yo'naltiruvchi yo'l xaritalarida, guide-booklarda, reklama bannerlar va billboardlarda shaharning turizm salohiyatini targ'ib qiluvchi videoroliklar va ko'rsatuvlarda turizm obyektlarida va uning atrofida joylashgan savdo rastalarida sotilayotgan suvenir sovg'a, kiyim-boshlar, milliy mahsulotlarda aks ettiriladigan bo'ldi. Putin Yelsinga prezident bo'lishni qanday taklif qilgani haqida so'zlab berdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Yaroslavda o'tgan Umumrossiya professional navigatsiya forumi Proyektoriya doirasidagi ochiq dars davomida Rossiyaning birinchi prezidenti Boris Yelsinning bosh vazir bo'lish taklifini rad etgani haqida so'zlab berdi. Yelsinning rejasiga ko'ra, Putin dastlab Vazirlar Mahkamasiga boshchilik qilishi, so'ngra prezident saylovlarida ishtirok etishi kerak bo'lgan. Rossiyaning birinchi prezidenti Boris Yelsin oldiga chaqirtirib, bosh vazir bo'lishingiz uchun sizning nomzodingizni Davlat Dumasida taqdim qilmoqchiman. Keyin esa sizga prezident saylovlarida ishtirok etishni taklif qilaman deb aytgan. Men esa yo'q deb javob berganman deb eslab o'tdi bo'lgan voqeani Putin. Putinning aytishicha, Yelsinning bu qaroridan juda taajjublangan, o'shanda Putin hukumatni boshqarishga tayyor bo'lmagan. U taajjublanib, nimaga ekan deb aytgan. Men esa unga men tayyor emasman deb javob qilganman. Vaholanki, men anchagina katta bola edim deb qo'shimcha qilgan Rossiya prezidenti.
Namangan shahridagi chorrahalardan biriga o'zgacha ko'rinishdagi svetofor o'rnatildi. Namangan shahridagi Islom Karimov va Irrigator ko'chalar chorrahasiga yangi namunadagi svetofor o'rnatildi. Ushbu svetoforning o'ziga xosligi shundaki, svetofor chiroqlari rangiga qarab svetoforning arkasi ham shu rangda yonadi. Bu o'z navbatda haydovchilarning e'tiborini jalb etib, svetofor ishorasiga amal qilmasdan o'tish ehtimolini kamaytiradi va harakat xavfsizligini ta'minlashga xizmat qiladi. Bundan tashqari, ushbu qurilma tungi vaqtlarda piyodalar o'tish yo'lagini ham yoritib, ularning xavfsiz harakatlanishiga imkon yaratadi. Kelgusida bu turdagi qurilmalarni Namangan shahrining boshqa chorrahalariga ham o'rnatish rejalashtirilgan. Prezident Muboraklik tadbirkorning antiqa tajribasi bilan tanishdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Muborak tumanidagi zamonaviy issiqxona bilan tanishdi. Cho'l hududida joylashgan tumanda bunday issiqxona bo'lishi juda ham muhim. Chunki sifatli sabzavotlarga ehtiyoj bor, suv esa tanqis. Tadbirkor Qobiljon G'ulomov kam imkoniyatdan foydalanish yo'lini topdi. 2016 yili Muborak issiqlik elektr markazi aksiyadorlik jamiyati yonidagi tashlandi hududdan 2 gektar yer olib issiqxona barpo etdi. Yomg'ir to'planadigan 800 ming tonalik hovuzlar qurdi. Issiqxonadagi sabzavotlar tomchilatib sug'oriladi. Yana bir samarali tomoni, issiqxona Muborak issiqlik elektr markazida hosil bo'ladigan issiq suv orqali qizdiriladi. Elektr markazi uchun sovuq suv kerak, shu bois issiqxonada bu suv aylantirilib, soviga chuqurlar orqali issiqlik korxonasiga qaytariladi. Bundan ikkala tomon ham yutadi. Tadbirkor yana 7 gektar yerda issiqxona qurdi. U issiqxonada yetishtirilayotgan pomidor, bodring kabi mahsulotlarning asosiy qismini eksport qilib katta foyda olishni chamalayapti. Ayni paytda issiqxonada qariyb 100 kishi mehnat qilmoqda. Kelgusida issiqxonani yanada kengaytirish, ish o'rinlarini ko'paytirish rejalashtirilgan. Umuman tuman bo'yicha 60 tadbirkorga shu kabi issiqxona qurish uchun 300 gektar yer ajratilgan. Amerika Qo'shma Shtatlari osmonida uzunligi 80 km keladigan g'ayrioddiy obyekt kuzatildi. Amerika Qo'shma Shtatlari ob-havo milliy xizmati 5 soat davomida radarlar ekrandan ketmagan g'ayrioddiy obyekt haqida ma'lum qilishdi. Xizmat xodimlari bu hodisaning tabiatini bilish maqsadida Twitterda mutaxassislarga murojaat qilishgan. Dovullar ortidan ov qiluvchilar dastlab bu obyektni harbiylar tomonidan qo'llanuvchi radiolokatsion choralar deb o'ylashgan. Bunda samolyot radardan uzoqlashganda o'z atrofida alyuminiy bulut hosil qiladi. Ushbu g'ayritabiiy obyekt yaqinda harbiy baza joylashgan bo'lgan, biroq alyuminiy yarim soat ichida cho'kadi. Shu sababli bu variant istisno qilingan. Yana bir taxminda obyekt qushlarning ulkan to'dasi bo'lishi mumkinligi aytilgan, biroq ornitologlar bunday o'lchamdagi va bunday zichlikdagi qushlar to'dasi bo'lmasligini aytishgan. Oxirgi taxminda obyekt ximiyotras bo'lishi mumkinligi faraz qilingan, biroq uni radarlar qanday ko'rgani jumboq bo'lib qolgan. Mutaxassislar sirli hodisa nima ekanligi haqida bosh qotirishda davom etmoqdalar. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.